Assalomu alaykum, Real Xorazm obunachilari. Bugun Urganch raycentrda eski bozorga keldik. Hozir bir hammasdan narx-navolar bilan tanishtirib chiqamiz. Kommentariya so'ragan narsalaringizni tushirib berishga harakat etamiz. Bu endi manzilini ko'p odam so'raydi, manzilini aytadigan bo'lsak, bu yerda banda raycentr joylashgan, raycentrning orqa tarafi bo'ladi. Raycentrning orqa tarafi. Bu yerda joylashgan. Videoni boshidan bir like, подписка bosib qo'yamiz. Bu videomizni boshladik. Assalomu alaykum, siz yaxshimisiz? Selamun aleyküm. Yine Sezon balonlar oldu mu? var, Rossiyski balon. Avan. Üzerimizde her xil balonlar var. 100 somdan tutup 350 somaça var her xil. Sondan başlanadı. Ava. Her xil türde. Ana Rossiyski şılankele. Sezon ekan? 15 som, 10 som metre. Metri 10-15 Ava. som. Ana zincirler var ana gördünüz mü? Zincir ana Taptaze. yakışıklı. 25 som, ketman, Avan. ana grabel 35 som, 50 som. Bularni Ana nasosla var ana demberedirgan. avan Ana 60 somla. 60 Eliminde som. Rossiyski balon am ana gördünüz mü? Avan Balon 500 som gelişip beriledi. 500. Yine kayçıla, yakşı kayçıla. Yine 100, 150 som. Forsin keba, yine dangratla ba. Sezon dankrat Dangrat 300 som 2 tonnalık, som. 10 tonnalık ba yine. 5 tonnalık ba. Dangratla. Yine Taxtdan aytadi, ondan kesadi o. kesedon errele ba ana Erre. bıçkı deydi. Bıçkı. Ama Rossiyski ana katırılgan. Sezon? Zakalyon 50 som gelişip beriledi. Bularning bunday kilom bor. Ha, bu bağbanlıki erre. 35 som bağban. Yine bu nelerini görün yine bu çöküşler bitir Rossiyski baltalı ana. Xatını aylantırın aylı xatı görünüp tuttu. Hemmesinin xatı var şu. Aylantırın ana. Adresi tuttu azavutnu. Gördünüz mü ana teşele Rossiya bütün. Original. Original ana 70-75 som. Yine ullu kasap baltam Rossiyski görün. Bularmi? Ava ullu sana 400 som. Ana teydeki. Ana bu ullu ikinci isem yaxşı balta yine Rossiya. Ana İbana aktarın eli adres bağlı. Aylantırın bana. Ana adresi tuttu. Adresi öyle düşürüp para var. Hemmesi orijinal vec. Bu narsalar ne? Yine kilitler bayına. Bular hem yaxşı orasını kilitle ana. Zamok. Ana galopka kilitle. Avan. 120 somdan. Galopka kilit. Ana Bu narsani güpsi. o ina o. Bu ne bu nesi bu? Filtre bu. Kara. Bu nasos kubam. Nasosmi? Bular nasos, bular 150'den. 150. 12 voltta işleydi ondan beredi o nasostan. Endi bu kulishdan ne? Külüşlerine 32-36'dan başlanadı. Her xil razmer. Her xil razmer ba. 50'den tutup 10 somaça ba. 10 so'm, 50 so'm. Ana yani onda suvarki aparatını vajları ba. Gaz kralla ba. Yine bunda yine güpsülerini yakısı ba. Her xil ana görün. 10. Yine atverkelerini 4 xili ba. Görün ana. Yine bunda balon devleyini yakıladırgalla ba. Atölye cüpsi xil xili bor ekan. Ava, yine bunda bıçaklarını yine kattı. Xeyler bu aşkana gayaridirgan. Yine bunda yine aşkana işletedi. Bu endi Et yapar baltalar. saqlansa som o komplekt qutisi. İmbala 150. Ise 150. 6 pigment var. 6 pigment. komplekt 6 Ava. dana pigmenti bor, Ava. 6 dana. Yine bu baltalarını gördünüz mü aş bıçak balta. Avan. 50 somdan ana. 150, 100'e çaba. Ish kattasi som masalan. 100 som, 100 som aş kattası. Ana indi öteveresiz misiropka bu ana acayip. Avan. 300 som ana şu misiropka. Som. Arzan Sertlenin- koyma. Adını aytayım mı? Saatlar. Adı Ronyo ekan. Ava. Saatlarning Bu set öyde işlep durgan set 40 som bu set. 40 som. Ava. Ana indi şurupa veyit ana uvaja ba işletip göre verin. Yani ana onu hani samal ba tazalıydı o ana kızıl. Avan. Ana kızıl elinize alın el. Qaysi? Kızıl ana şurupa veyit ya ana şunu. Ya ana işletin. 300 som yaxşı vaştı ana. Ana gördüğünüz 1 metre tazalıydı bütün vajni. Bu masalan bir yer chang bo'lib qolsa shunday tozalasa bo'ladi. Ava ina bu radiatorlar bak o. Avan. Radiatorun zengini kırıp verip tazalat taşıyor. Devleyine bilen. Nasi yurishdi buni Ha, davleniyasi ana yurishdi. basın Aynan hem cal- tortib cal. ketayapman. Ava ana. Ana zor. Sezon bu 300. 300 so'm. Ava. Gelishlardan yeri bormi? Gelişine de hemmesi. Elimde avtomat, tok avtomatlar ana. Bu nasi batareyasi bir dana olami yo bormi yana? Bir tane. Zaryad Şimdi yok, berdese top para veremez Ha. yani. Bir batarya, bir zaryad çıkma uzunda giyen şu. Avan. Ana Bulgar kele var, gördünüz mü? 300'den ana kişkine. Avan. Ana şurupavet var, 250. Ana anında Bulgar kele var, 500'den ana gök papke. Bu nani suvarchi aparati narsam bor-ku. Hava, o 20 som, hava, 20 hava, som. şitoku. Shitok. Ana ajoyib vajlar butun shu yerda. Bu narsalar ancha so'm ekan. Ava ana qaychini ko'ring. Uzum 40 donmi? Ava ana brenddan eng yaxshi qiyili shu. Ana kichkinasi ham bor. Ancha so'm ekan bu kichkinasi. Ular 50 so'm, 100 so'm ulusi. Kichkinasi hali o'ng'ayli Ava, ekan ava. bu. Kelishib beriladi baribir. Kelishib beriladi. Ana bizni bova shular. Ana velosiped arayamniki ular. Velosipedlar ham sotiladimi? Ancha so'm Ha, ekan. velosiped bu yonniki, ana egasi shuda. Ha, borniki. Menikini tushirdingizmi? Avam bu narsa nima bu? Ina bu удлинитель lar tushdi axang. Bu metrlar. Qizil 20 metrlik. Necha so'm? Ina bu удлинитель bu 20 metr cho'ziladi 100 so'm. 100 so'm. Ham 20 metr. Uzini nelari ana dakadolları uzunda qo'sha turgani. İçinde turibdi ana. Avam. Endi bunda elektromobilning bunda rezinkasi yana bir komplekt turibdi ana ko'rdingizmi? Avam. Ana 40 so'm ajoyib. Bu Navbat Dört tane rezinka, rezinka. Var удлинитель mi bu ya? Удлинитель bu va. Tok baradan ne de desangiz. Avam o'zi dakada o'nashlar ham 20. ko'rinib turibdi. Uzi qo'shadi uni yuzunda turibdi ya. Avam. Rezinka qo'shadi. Ana boshqa vajlarni aytdim ana. Shunday bersangiz telefon nomeri aytib bering bir. 97'lik 97'lik yazdınız mı? Avam. 856 Avam. 02 Avam. 71 Pavlikada bura veradi. Pavlikada prosta Ava. ish telefon nomerli Ava, aloqa biza chiqarasiz Xivadan. Shunday narsalar kerak bo'lsa Pavlika Başının hamma vacı bor, kilit pilit mende. Yine dangıratlarını gösterdim. Bahalarını qaytib berasiz. Ava yine bıçaklarını gösterdim. Kattı kattı. Avam. Hamma vacı bor gösterdim. Yaxshi savdo lazım bersin. Yaxshi aylanaverin yana. Assalomu alaykum. Siz Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ey rahmat. Sog'lik yaxshimi? Toza narsalar keldi endi bir narx-navolardan dastlab chiqasiz. Bo'ldi, aytib o'tamiz. Ana yarg'ila 50 so'm, 40 so'm aytib beramiz. Syomnik bor, yana elektrik vajlari bor. Avam. Shitni ichida turadi, avtomat пускатель lar bular, magnitli пускатель chiqqan. Bunday narsalar bo'lsa sotib olamiz. Avam. Ekranda nomer qoldirib o'tasiz. Avam. Shunday narsalar bo'lsa, ko'na narsalar bo'lsa sotib olamiz. Bularning bahosi 30 ming so'm, 40 ming so'm. Bular xitoyskiy. Российский lar ham bor, endi ko'rsataman. Bunda shkipimiz bor. Shkipimiz 50 ming so'm beramiz, 60 ming so'm aytib o'tiribmiz. Yarg'imiz 150 ming so'm. Avam. Buni ham kelishtirib beramiz. Barvona. Bunda arva qo'shnilarniki u Ha, qo'shnilar. 200 aytib o'tiribdi o'xshaydi. Bunda qaychimiz bor, qaychimiz 50 so'm. Bunda zinjir bor, mallarning shaxidan bo'ladi. Avam. Buni ham 30 so'm beramiz. Bunda motorlarning nasi bor, защита si. Necha so'm? Buni ham 50 so'm, 40 so'm beramiz. Yine ham ichida ham bu elektrik vajlari. Shunday elektrik vajlarni olib ham Ava, qoladi. ish vajlarini qimmat bahoda olamiz. Ekranni nomer qoldiramiz sana. Har xil vajlar bor. Yongan bo'lami, erigan bo'lami bizga farqi yo'q, olaveramiz. Avam. Buni 50 ming so'm, 30 ming so'mdan 500 ming so'mgacha olamiz. Elektrikni, shitni vajlarini. Avtomat пускатель eriganlar bo'lsa, Aytkasangiz o'zlari Ava. baholab beradilar. baholab olaveramiz. Aytaverasizlar ko'na narsalar bo'lsa. Yana bunda nasosimiz bor. Скважина buni 150 ming so'm deymiz. Ishlab turibdi bu. Reyting rabotchi. Tozasi buni 700-800 ming so'm. Shimga. Buni bizlar nega beramiz? 150 ming so'm beramiz. Rabotchi 150 va. Bunda rakoynalarimiz bor. 30 so'm, 40 so'm sotib o'tiribmiz. Syomnik. Syomnik 150 ga beramiz. Sotib. Keyin ina bunday vajlar yana shitni vajlari shular российский vaj yana. Avam. Shundaydan 100 ming so'm, 120 ming so'm olamiz. Bo'lsa. Sotgandan Satganda 150 ming so'm sotiladi. Ha. Bunda ne bor? Kulishlarimiz bor, ishlab Ana. turibmi uchun? randamiz bor, avan utik ham 30 so'm. Randamiz 50 so'm, 40 so'm beramiz. Reduktor bor, 150 ming so'm. Shunday reduktorlar olamiz. O'zi demir ataliq nima u narsa bo'lsa ham aytaveradilar olamiz. Soatlarni? Soat 30 ming so'm. Soat 30 ming. Avan vajlarimiz kam qoldi. Bizlar tez-tez sotamiz da. Azon bilan kelmagan inson sal ozroq qoldi. Telefon Bunda nomeri tillar bor. Shunday tillar bo'lsa ham sotib olamiz. Odamlar o'yinda. Qadimgi tiyinmi bu? Ava qadimgi tillar endi. 5 so'm, 10 so'm sotib o'tiribmiz bularni. Shunday tillar bo'lsa ham sotib olamiz, sotiladi olsa. Telefon nomeri qoldirib o'ting. Aytib ham o'tiring. 94'lik 941 26 95. Ish telefon nomerli aloqasi Ava. ko'rasiz. Demir olami, na o narsangiz bo'lsa sotib olamiz. Suyazni vajlari chiqqan. Avam. Bularni ham 200-300 ming so'm, 500 ming so'm sotib olamiz. Alasa rahmat. Imdar eminlarimiz boyna sotiladi. Ular ham 20 so'm, 30 so'm. Avam. Vaj arzon bizada, qimmat aytimiz, darun sotish kerak. Avam. Yaxshi savdo azmi bersin. Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Alaykum. Necha so'm ekan bu fenlar endi? Fe'llar 50 so'mdan Ishlab kelishib beramiz. Ishlab turibdi ajoyib. Pulsoslar boyna. Kolonka. Kolonkalar ham ishlab turibdi. Necha so'm kattasi? Kattasi 30, kichkinasi 20. Avam. Kelishamiz. Pulsoslar boyna ishlab turibdi. 100 ming so'mdan beraman. Ikkisi ham ishlab 100 ming turibdi. so'm. Ya ne kir mashin motor bor yana ishlab turibdi 100 ming so'm. Original aqrang. Va polniy toka diqqanda zanglab aylanib turibdi. Chaq motor tuzatsam bo'ladi. Ishlab turibdi. Ne utiklar bor yana. 50 so'm, 40 so'm, 30 Ximiya so'm. Zapchastmi? Tushsa ham ishlaydi. Tushsam ishlaydi. Ishlaydi garantiya. Toka diqib ishlatib ko'rsatib beraman. So'ng navo, yana bu nelar bor yana. Umumanliklar. Alın. Bular bor yana 40 ming so'm. Kanistrlar bor 40 ming so'm. Bachoklar bor 100 ming so'm. Kanister? Kanistr 20 litrlik. Bachok Dem. Bachoklar bular nержавейка. Argısa 50 ming. Alın. 100 ming so'mdan kelishib beraman. Bunda yana nelar bor? Navoiyda bu Tifallar ishlab turibdi. 30 ming so'mdan beraman. Bu navun zapchastlari bor. Ular yana har xil narsalar. Velosipedniki bor bu yerda, mebellarniki bor. Bundaniki qadimgi ya misrobga. Naniki bor bunda yana Damazni fari bor Bu keyingi. o kataklani. Bular yana bu ne Alın. ne deydi u ne atadan ish qilib. Odamlar Sezon? mashinalar. Stepper deymi? Stepler Stepper deymi? alın. Sezon Ular 30 ming so'mdan. ishlab turibdi. Va рабочий. Ne Damazni buferi bor yana. 100 Sezon ming deb aka? turibman, 100 kelishib ming. beraman. Bunda velosipedlar bor yana. 250 ming so'm, 200 ming so'm, 100 ming so'm yurib turibdi. Alın. Ikkisi yurib turibdi, 100 ming so'mligi tuzatish kerak, zapchasti kamisroq. Qani bir telefon nomeri aytib bering endi. Telefon 93lik Alın. 793 28 82. Yaxshi telefon nomerlar aloqasi ko'rasiz. Voy. Yaxshi savdo xizmati. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Magnitofon ancha so'm ekan? Bu magnitofon emas, kolonkani. Kolonka. 50 ming so'm ikkisi 50 ming. turishi. Ikkisi 50 ming Ava so'mmi? ikkisi. Komplekt. Qalmoqning Qarmak 100 ming so'm. 100 ming so'm. Boltaning Bu kuval 200 ming so'm. Qol 200 ming so'm. Bu narsalarni necha so'm ekan? Bular av derjaklar 50 so'm. Alın. Bu Simlar 5 so'm, 10 ming so'm. Pultlari ana 5 so'mdan. Shpatel 70 so'm. Bichki 50 so'm. Rozetkalar, выключательlar 5 ming so'mdan ana. Bunday narsalar solib ham qolasizmi? Ava Razvedkalar necha so'm dedingiz? razvedka 5 ming so'm, 10 ming so'm. Alın. Yine sepçikeler bor 925 150 ming so'm. Soat necha soat ya bu? Set batareykalar 50 so'm. 50 so'm. Planshet bor Ishlab 200 ming turibmi? so'm. Ishlab Ishlab turibmi? turibdi hammasi. Bu nima narsa ekan bular? Bu podсвечникlar danasi 25 ming so'm, ikkisi 50 so'm. Bular nima o'lchaydi o'zi yo konditsionerni Bu pultimi? konditsionerni pulti. iPods'ning quloqchin. Bu 30 so'm. 30 so'm. Yine bu sumka bor 100 so'm barsetka. Alın. Kamera bor kompyuterniki 100 so'm. Ishlab turibdi axir. Ishlab turibdi. Hammasi ishlab turibdi. Bularning Держак bor 60 ming so'm, baltacha bor 40 so'm. Alın. Ne bor anu kamenщикlarniki, nima deydilar uni? Masterok Alın. 15 so'm, 20 so'm. 65 ming so'mmi bular? Ava. Bu kuvalda bor 100 ming so'mdan demirdan zo'tilgan. 100 ming so'm. Bu nima zapchastlari bu? Bu shaybi, maybi bular 500 so'm, 1000 so'm danasi. Bu uzun qirqaqmi bu? Ha, Ya demir ham qirqami? demirni 40 don. Demir qirqaq. 25 ming so'm. Ana banka beklidon nasi 30 so'm. Ishlab turibdi axir. Ishlab turibdi. Immunim sветильникdan 50 so'm. Qalpaqning? Qalpoq 15. Nima mashinani shu? Kobaltniki. Bularning Bular shu zapchastlar 5 so'm vannaniki, Alın. dushniki 15 so'm, qaychilar 5, 10 so'm. Bu удлинительlar 60, 30, 20. Banam sizniki? Yo'q. Ha. Bu telefon nomeri aytib bering endi. Telefon 93lik 754 76 58. Mana shu telefon nomerlar aloqasi ko'rasiz. Yaxshi savdo lazım bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu narsalar? Rolla. Bu 100 so'm. Alan bu narsa Navoiy ekanmi? Bu 60 so'm. Filtr. Bularning Her xil Qaysi? baqa. O kirmaşının miyasi 400 so'm. Bu motormi bu? Bu 50 so'm. Motormi? Bu fen yine bu el kurtadonun motoru. Ha. Ventilatörle biliyor. Bu nelerning? Tunelmi bular o? Yo mashina nelarmi? Maşının maytabolları 50 so'mdan. 50 so'm. Bu taxta kasadonmi bu? Taxta kesadon zapchası 150 so'm. 150. Nenang удлинитель? Udinetr 20 so'm. Удлинитель 20 so'm ekan, bu narsa bor. Buni zapchastlari bular? Bular meyda chuda ish qilib kirmaşını vajlar bu başka vajlar bu 10 so'm 20 so'm satılışı. Ana bu vajlar ham datchiklar 60 so'mdan 50 Bularmi? so'mdan. Cho'tkalar Shunday tushirib turibmiz, obunachilar shunday narsalar Vintel- kerak bo'lsa, yo'q Aloqa yo'q vintillar o shu yashikni ichini qarang bodi. Ana sari yashik. Bular ham siznikimi bantiri? Shu 600 ming so'm. Qalmoqlarning? Qalmoqlar. 25 ekan bor, 20 ekan bor, 15 ekan bor. Yo'q, 32 yo'q. Sotib bo'ldim. Qalmoqlar. Kalmaklar 150'den, 100'den, Gelişip berasiz. 50'den gelişip beramiz hammasini. Bular ham shu chin mashina nalan zapchastlari bo'lsa kerak. 32'lik yok. Yana bir telefon nomeri aytib bering endi. Tak 91'lik Tamam. 429 03 23 Yana shu telefon nomerlari aloqa chiqib Yaxshi savdolar lazım bersin. oldu. Kompyuterlar necha so'm ekan? Monitor bular. Bu televizor 300 ming so'm, monitorlar 250, Monitor 19 250. Bu narsalarning? Bular 5 ming so'm, 10 ming so'm har xil bor mayda chuydalar. Tamam. Qimmat emas. Basokni? Basoklar 10 ming so'm, Necha litrlik u? 20 litrlik Onyx Poliki bor, Tamam. 200 ming so'm yashib beradi. Bu narsalarni nima ekanmi? Bu yerda misirovka bor, 150 ming so'm ishlab turgan, qutilar bor, suynerlar bor, 20 ming so'mdan kolonkalar, pultlar 5 ming so'mdan ishlab turibdi pultlar hammasi. Tamam. Bunda zasholka eshik nalar uchun ruchkalar 120 ming so'm komplekt. Toza narsalar. Metal detektor 50 ming so'm. Soatlarni? Soatlar 20 ming so'm. Har xil narsalar bor bu yerda. Undan konditsioner zima leta Ishlab turibmi? Bu ishlab turibdi bu. Ishlab necha so'm ekan? 200 ming so'm. Bu narsa nima ekan? Pechka, mana bu suyner qo'lda yasalgan. Pechka 200 necha ming so'm? so'm. Pechka 30 ming so'm. Chaynik bor 50 ming so'm. Olib beriladi. Soatlar bor Kademka. Necha so'm ekan? 200 ming so'm soat. 200 ming so'm. Shurpoyot unda 200 ming so'm. Tunellarni? Original. Tunerlar 40 ming so'm, 50 ming so'm har xil. Termiz? Termos 100 ming so'm. Kademka unda drellar bor 100 ming so'm, 150 ming so'm. Bu latunniy idish 300 ming so'm. Oyunchoqlar 30 ming so'mdan. Ancha 30 ming so'm. Kichkinalari 10 ming so'mdan. Yozib berasiz. Bir telefon nomeri aytib o'ting-da. 97 211 1102 İşte telefon nomeriyle aloqa chiqarsa bu necha so'm ekan? 100 ming so'm. 100 ming so'm. Yaxshi savdo lazım bersin. Necha so'm ekan bu yerda? Amma şimdi beşte gelaverasiz bunu yine polat talaba yine şimdi. Tamam. Polatda şimdi vejanam alamız Satmam gerek alasiz. olsa yine o iki kalta yine. Bunu vejle şimdi hem her türlü radyo dital, köne telefon, planşet şimdi vejle olsa alamız. Necha so'mdan satasiz sotgandan? Satkanda kilası 5 ming, 10 ming sataveramiz şimdi. Şimdi ana o gerek olsa o. O plisos o anan. 50 ming so'm veraman. Ishlab turibdi. Ova, taptaza plisos, acayip. Blok bir tane laba yine 10 so'm, 20 ming so'm her xil amperine qarab. Tamam. Telefonla bayımın Домашний Домашний telefonlar Necha so'm var. ekan? 25 ming so'mdan. Ishlab Routerlar turibdi. var. Ishlab turibdi. Routerlar 10 ming so'mdan. Akkumulyatorlarni? Akkumulyatorlar 10 ming so'm. 10 ming so'm. Ishlab turibdi. Oh, nechki zapchast ishini undan tashqari ko'na sovetskiy veshlar bo'lsa olamiz. Tamam. Televizor, radio, maytapon bo'lsa. Telefon nomeri aytib bering indimi? 94lik 616 18 19. Ish telefon nomeri aloqasi chiqadi. Kim kladovkasini bo'shatjak bo'lsa telefon uraveringlar. Yaxshi savdolarınızı bersin. Siz aka bu termize? Telefonlar 35'ten, termozlar 25'ten ana. Avan. Ishlab turibdi hammasi. Hava ishlab turibdi. Bu narsalarni nomzodchilari bu? Bu meyda-chuyda narsalar, imon gazni nelari, yine açıp biladigan kraniklari 25'ten Avan. ana. Fonarmi bular? Burada fanari yana 35 ming so'mdan ishlab turibdi fanari. Shunday termizda ko'p ekan bu yerda. Shunday termizda Chanaklar kerak bor, bo'lsa- bunda chanaklar unda 35'ten, ya bular 45'ten urli chanaklari. Avan. Neler bor bunda butikda Ishlab turibmi? 60'dan ishlab turibdi. Siz aka? 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan. Neler Rasabetni diyecekleri var bunda yine 15 ming so'mdan. Avan. Şu meyda chuyda vajlar bor. Shunday tushirib berib turibmiz. Videoda ko'rib shunday narsalar kerak bo'lsa, shunday telefon nomeri aytamiz hozir. Shuni aloqa Mana qilib qara, ko'rasiz. neyam bor bu xalta, xaltanam unda urliq Nima deysiz? 70 kilolik xaltam bor, xalta, rossiyskiy xalta. Avan. Unda xaltani açıp ham qo'yib mana urliq xalta 15 ming so'mdan. 15 ming so'mmi? Ha. Qani bir telefon nomeri aytib bering endi. Telefon nomeri 95lik Avan. 771 05 04. Yana shu telefon nomeri aloqa qilib ko'rasiz. Yaxshi savdo bersin.